Ve bugünkü dersimiz no standart masalan hiç bu işe bo'ladi. Yani olimpiyadalarda nima qilish kerak, qanday yetish kerak. O'sha yuzasidan bo'ladi. Yani birinchi boshlaymiz butun sonli tenglamalarni yechish. Yani misol uchun misol beradi sizlarga. X, Y deydi. Yani butun sonlar qanaqa belgilanadi? O'shani ko'rib ketaylik. Misol uchun X tegishli Z qilib qo'ysa bu nima degani? Yani Z degani bizada butun sonlar to'plamida butun sonlar degani. Butun sonlar qanaqa bo'ladi? 1, 2, 3, 4 bo'ladi. Sanashda ishlatadigan sonlarimiz ketadi bu yoqqa o'ngga qarab. Birdan bu yoqda necha turadi? 0 turadi. 0 dan chapda. Minus 1, minus 2 va hokazo bu yoqqa qarab, cheksizga qarab ketaveradi. Mana shular butun sonlar deyiladi. Yoki x tegishli n qilib qo'yar kattani. Bu nima degani? Natural sonlar bu. Ya'ni natural sonlar bizada sanashda ishlatadigan sonlarimiz. Mana shunaqa bo'ladi. Endi masala yechamiz. Bunga doir. Hop, masala qanaqa? Ya'ni x, y teng x plus y ko'rinishida. Mana shu tenglamani biza butun sonlarda yechishimiz kerak. Ya'ni bunda bizada x bilan y'imiz butun sonlar. Bunday masalalar qanaqa ishlanadi? Buni ishlashda ikkita usuli bor bizada, ikkita usul. Ya'ni birinchi usul, ikkinchi usul bor. Birinchi usul nimadan iborat desanglar, bu tenglamadan biz bir noma'lumni tenglama sifatida foydalanamiz. Ya'ni x ga nisbatan yoki y ga nisbatan bir noma'lumni tenglama qilamizda buni. Bundan x ni yoki y ni topishimiz mumkin. Masalan, kelaylik x topamiz shu tenglamadan. Demak, x li ifodalarni bir tarafga o'tkazaman, ya'ni x y minus x qilaman, teng y, to'g'rimi? Ya'ni bundan ko'rinib turibdi, biz x topsak bo'ladi buni. X topadigan bo'lsak, bizda hosil bo'ladi y taqsim nima? Y minus 1. To'g'rimi? Mana shunaqa ko'rinishga foyda hosil bo'ladi. Endi bundan bizlarda x, y bizlarda naturalmidi, butunmidi? Natural edi, to'g'rimi? X, y'imiz bizlarda natural sonlar edi. Demak, natural sonlar bo'lgani uchun bundan y nima qilish kerak? Y minus 1 ga qoldiqsiz bo'linishi talab etiladi, to'g'rimi? Demak, kelaylik tepani bunaqa qilib yozib olaman. Y minus 1 qo'shilgan 1 taqsim y minus 1 qilib yozib olaman. Endi nima qilish kerak? Kasrning surati maxrajiga qoldiqsiz bo'linishi kerak, to'g'rimi? Natural sonlar, butun sonlar x bilan y bizda. Bundan kelib chiqadiki, alohida alohida bo'lamiz. Ya'ni y minus 1 da y minus 1 ga, 1 da y minus 1 ga. Ya'ni bizda hosil bo'ladi y minus 1 taqsim y minus 1 qo'shilgan 1 taqsim y minus 1. To'g'rimi? Y minus 1 da y minus 1 ga bo'lsak nima bo'ladi? Bizda 1 hosil bo'ladi, to'g'rimi? Plus 1 taqsim, demak y minus 1 bo'ladi. Bundan ko'rinib turibdiki, nima ko'rinib turibdi aniq? Bizda x'imiz butun son. X'imiz butun son. Biz x topdik. X, demak bizda 1 plus nimaga teng bo'ldi? X teng 1 plus 1 taqsim y minus 1 ga teng bo'ldi. Endi bizda x butun son. Birchi, bir ham butun son, to'g'rimi? Demak, mana bu kasrning qiymati nima bo'lishi kerak? Butun son bo'lishi kerak. Ya'ni kasrning qiymati butun son bo'lishi uchun nima bo'lishi kerak deydigan bo'lsanglar, kasrning surati maxrajiga qoldiqsiz bo'linishi kerak. Bundan kelib chiqadi nima? Y minus 1 teng 1 yoki Y minus 1, 1 da bo'luvchilar nechi nechi? Butun sonlar bitta. Minus 1. Bundan topamiz Y teng 0, bundan topamiz Y teng nechi bo'ladi? Yo'q, bundan topamiz 2 minusdan 0. Bittasidan 0, bittasidan 2, to'g'rimi? Ya'ni y'da ikkita qiymati bor ekan bizda. Ikkita qiymati uchun endi x qiymatini topa olamizmi? Y teng 2 bo'lganda 2 ni olib borib qo'yadigan bo'lsak, tenglamamizda x nima chiqadi? X ham 2 chiqadi, to'g'rimi? To'g'ri. Ya'ni y o'rniga 0 qo'yadigan bo'lsak, minus 1 x ham nima chiqadi? Albatta 0 bo'ladi. Demak, tenglamamizning yechimlarini endi topdikmi? Tenglama butun sonlarda yechdik, Topik. ya'ni tenglamamiz nechta yechimi bor ekan butun sonlarda? İkide. Albatta ikkita yechimi bor ekan. Bu degani 2 bilan 2 yoki 0 bilan 0 deb atalgan yechimlar, to'g'rimi? Endi javob deb yozamiz. Tenglamamizning yechimlarini qanaqa qilib yozamiz endi? Misol uchun sizlar tasavvur qilinglar, olimpiadaga kirdinglar, shu misol tushib qoldi. Sizlar yechdinglar, to'liq topdinglar. Nima qilasizlar javob yozishga deydigan bo'lsak, o'sha joyga keladigan bo'lsak, x, y yozasizlar. X, y, qavsga olasizlar. Teng deysizlar. Bitta yechimi qaysi? X nechi birinchi? 2. X2. Y ham 2, to'g'rimi mana? 2 2. Ikkinchisi 0 0 mana.
Yani x 2 2 va x y 2 2 x y 0 0 degan yechimlari bor ekan. Ikkita yechimi bor ekan. Mana tenglamani yech. Tenglamalar butun sonlarda yechish deb ataladi. Endi ikkinchi usulni ko'ramiz. Ikkinchi usul qanaqa? Uni qachon ishlatamiz? Qaysi bir qulay o'zlaringa qulay bilan ishlaysizlar? İkinci usul. Xo'sh, bizlar ikkinchi usul ko'paytuvchiga ajratib yechish usuli. Ko'paytuvchiga ajratib yechish usuli, qaranglar. Demak, x y nimaga teng edi? X plus y ga teng edi, to'g'rimi? Kelinglar ikkalasini ham chap tarafga olib o'tamiz. Demak, x y teng minus x minus y teng 0. Chap tarafga olib o'tadigan bo'lsak, mana shu ko'rinishga ega bo'lamiz, to'g'rimi? Demak, xo'sh, bundan nima kelib chiqadi? Kelinglar ikki tarafga 1 ni qo'shsam bo'ladimi ikki tarafga? 1 ni qo'shamiz. Hech narsa o'zgartirmaydi. X y minus x minus y qo'shilgan 1 teng 0. Bundan nima kelib chiqadi? Mana ikkalasida nima umumiy bor? Kim aytadi? Bir xil nima bor ikkalasida? X. X bor. X bor. X qanday chiqarib olib chiqamiz? Bizda qoladi. Xato qoldi. O'ng tomonga bir qo'shib. Bir qo'shib qoldi. O'ng tomonga ham bir qo'shib. To'g'ri, bir qo'shib qoldi. Uzr. Bir qo'shdik. Demak, ko'rinib turibdi, x ni chiqaradigan bo'lsak, y minus 1, bu ikkalasidan minus ni chiqarib tursak nima bo'ladi? Plus 20. Y minus 1 hosil bo'ladi, teng 1, to'g'rimi? Endi bu ikkalasida nima umumiy? Y minus 1 albatta, to'g'rimi? Kelinglar y minus 1 ni qavsdan tashqariga chiqaradigan bo'lsak, bizda nima hosil bo'ladi? X minus 1 teng 1 bo'ladi. Ya'ni y minus 1 da biz x minus 1 ga ko'paytiradigan bo'lsak, bizda 1 hosil bo'ladi. Shunga yulduzcha qo'yib qo'yaman. Endi bu tenglamani biz nima qilishimiz kerak? Butun sonlarda yechishimiz kerak. Qanday ikkita butun sonni ko'paytirsam 1 chiqadi? Birinchi hol. 1 kara 1. 1 kara 1 yoki 1 kara 1. 1 kara 1. 1 kara 1. 1 kara 1 yoki minus 1 kara 1 bo'ldi. Demak, y minus 1 teng 1 bo'lganda bizlarga kelib chiqadi x minus 1 teng 1. Bundan x teng 2, y teng 2 bo'ladi, to'g'rimi? Xo'sh, shuning ikkinchi holati bor. Bu birinchi holat, bu ikkinchi holat. X minus 1, minus 1 bo'lgan payt, y minus 1 nima bo'lishi kerak ko'paytmas 1 bo'lish uchun? Minus 1 bo'lishi kerak albatta, to'g'rimi? Bundan kelib chiqadi x teng 0, y teng 0 yechimlarga ega bo'ladi. Keyin javobni yozishni ham o'rgandik-a, qanday yozar ekanmiz? Javob x y qilamiz-da, teng qo'yib 2 va 2 yechim va 0 u 0 yechimlarga biz ega bo'lganmiz. Tushunarli bo'ldimi ikkita yechim? Ha, tushunarli, tushunarli. Demak, x y bizlar natural sonlar ekan, ularni topishimiz kerak, to'g'rimi? Kelinglar birinchi usuldan yechamiz, keyin ikkinchi usulda ham qilib ko'ramiz. Qaysi qulayligi endi ko'rasizlar. Birinchi usul. Birinchi usulda nima qilardik? Bittasini topamiz. Qaysini topamiz? Farqi yo'q, degan x topamiz. X ko'paygan, demak y minus 3 qo'shilgan 2y teng 13, to'g'rimi? X li ifoda bir tarafga, y li ifoda bir tarafga qolaman. Demak, x ko'paygan y minus 3 teng bo'ladi bizlarda 13 minus 2y, to'g'rimi? Endi bundan x topamiz. X qanday topamiz? X teng bo'ladi 13 minus 2y taqsim y minus 3 ga. Shunaqami? Bo'ldi, topdik. Ha. Endi x, y bizlarda qanaqa edi? Butun sonlar aytdim. Z bo'lsa butun sonlar. Endi butun bo'lgandan keyin kasrning surati nima qilish kerak? Maxrajiga qoldiqsiz bo'linishi kerak, to'g'rimi? Xo'p, buni bunday qilib olaman, qaranglar. Xo'sh, 6 minus 2y plus 7 qolsam bo'ladimi? Bo'ladi, to'g'rimi? Y minus 3. Endi buni alohida alohida yozamiz. 7 taqsim y minus 3 qo'shilgan 6 minus 2y taqsim y minus 3 bo'ladi. Shunaqami? Nima degani bu? 7 taqsim y minus 3 minus 2 bo'ladimi, plus 2 mi? Minus. Minus 2. Minus 2 bo'ladi, minus 2. Chunki 6 bo'lib turibdi. Minus kara 2 kara minus 3 6 bo'ladi. Plus qilsak minus 6 bo'lib qolishi kerak. Tushunarli? Hoy. Aka, bu dars YouTube'ga ham joylanami? Demak, davom etamiz. Demak, 7 taqsim y minus 3 minus 2 bo'ladi, to'g'rimi? Xo'sh, demak, x shunga teng. Biz bilamiz, x yozib olamiz qaytadan. X teng ekan, demak, 7 taqsim y minus 3 minus 2.
Endi biz nima bilamiz? X bilan y qanaqa sonlarida? Butun sonlar ekanini bilamiz. Butun sonlar. Butun sonlar. X butun son. 2000 butun son. Demak nima bo'lish kerak? 7 taqsim y minus 3 nima bo'lish kerak? Butun son bo'lish kerak. Bu butun son bo'lishda nima bo'lish kerak deydigan bo'lsak, y minus 3 imiz 10 yoki bo'luvchilari bo'lish kerak, to'g'rimi? 7 bo'linish kerak bunga. Bu degani y minus 3 teng. Yo, 7 yo'q. 2 nega minus bo'lib qoldi? Plus ku. Qaysi plus? Oman ketmayman. Demak, 6 demak. Demak, bundan kelib chiqadi plus minus 1 va plus minus 7 ko'rinishda bo'ladi, to'g'rimi? Bu yerda y minus 3 bor edi. Endi bundan biz y ni topadigan bo'lsak, y bitta holatda y minus 3 1 bo'lganda y minus 3 minus 1 bo'lganda y minus 3 7 va y minus 3 minus 7. Minus 7. Bunda y teng 4, bunda y teng 2, bunda y teng 10, bunda y teng minus 4. Ya'ni y hamma qiymatini topdik, shunga moslab endi tepaga olib borib qo'yib nimani topasizlar? X'te 4 x 4 y bo'lgani uchun bizda nima chiqadi? 4 x 4 x. Misol uchun javoblarni endi javob deb yozadigan bo'lsak nima bo'lar ekan? X y ni javob deb yozadigan bo'lsak 4 u 4 qo'yadigan bo'lsak 5 4 u x bo'ladi. 4 u 5 2 ni qo'yadigan bo'lsak minus 9. Ey adashdim-a 5 u 4. Y qiymatlari yo'q bu. Minus 9 u 2. Demak qolgan ikkitasini dars keyingi qismida topamiz. Demak